To'xtab. Sizga muhim ma'lumot bor. Siz mebel yangilamoqchimisiz? Sifatli narsa qilmoqchimisiz? Sifatli materialmi? Keling. Bu hammasi bizda muhayyo. Aks mebel xizmati. Mana sizda турецкий material. Billur, моющий, моющий, billur, Союзем, Safiya. Qarang, sifati a'lo darajada. Bu Andijon, Namangan material emas, чисто турецкий, Xitoyniki ham emas. Agar kimda kim bunaqa material emas, bundan yaxshisi, zo'r, undan ham zo'ri bo'lsin desa, nima iloji? Mana bizda Ardo tekstildan polcha materiallari bor, har xil nimada, моющий, velour, bu ham katta hadifa. Yana xohlasa, российский material xohlasa, mana российский materiallar bizdan ham bor. Союзем, Союзем. Ha, bu tomondan ham bu tomondan ham bor. Ya'ni kimgadir shunaqa material, sifatli materialdan mebel xizmatlari kerak bo'lsa, mebelingizni yangilamoqchi bo'lsangiz, Aks mebelga murojaat qilasiz. Biz sizni mebelingizni yangi qilib, yangicha dizaynda, zo'r sifatli qilib beramiz. Yanada bizada mana ko'rib ishi hammasi a'lo darajada. Ya'ni ish bizda sifati 2 yil garantiya. Yanada mana bunaqa kimgadir kafe, restorani, гостиница larda stolchalar kerak bo'lsa, mana bu stilda, mana bu stilda, mana bu stilda hammasidan bu. 12 xil modellardan bu. Xohlagan dizaynda, xohlagan stilda qilib beramiz. Ya'ni shunaqa kimga xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol, bexijolat murojaat qilasizlar. Aks mebel hamma xizmat etadi. Rahmat.